Hali bir ko'zli ajdaho, haqiqiy kalla ajdahoda buni jonivorni 4 kilo 700 da, 4 kilo 800 bo'lib o'ynagan ukalar. 3 yutug'i bor, oxirgisida shu ko'r bo'limda ichiga bo'lgan ukalar. Ochiqroq ko'rish kerak, yarim boy bergan o'sha ko'r bo'lib mana ukalar, mana piqchalari ukalar. O'ynasa ham bo'ladi, o'ynasa ham bo'ladi ukalar. Bolaga bitta qo'yib. Bir ko'z bo'lsa ham tomosha qilib mazza qilinglar. Kalligida ishi bor, buni ukalar kalligida. Mana figura, mana forma. Ukalar mana bunisi ikkinchisi. Pilotkalarni qovoqlarini. Voy joningiz sog' bo'lsin. Mana formalari ukalar, makiyonlardi. Vashe tikkada bular ukalar. Voy jonivorlar. Mana ikkinchisi. Voy joningiz sog' bo'lsin, krasavchik. Ukalar tomosha qilib va maza qilinglar, mana kalli qovoqlari. Haqiqiy makiyonni qirolichasida. Buni video qilsangiz ham maza qilasizda. Mana ukalar kallaga ham o'zgacha dunyo. Buni formasi vashe boshqacha ukalar. Mana forma ukalar. Formani qara qochirib qo'yadi ukalar. Masa bir pulay bo'ldi. Qanotlari ham o'ta ko'tarilgan. Voy jonivor, jonivor. Yaxshi pul bo'lsa beraman. Ukalar, makiyon tomosha qilib maza qilinglar. Buni hamtanasi Peterda o'ynab yuribdi 5 kilo 100 da ukalar. Ana o'shani hamtana makiyoni bo'ladi. Makiyon bir tulay bo'ldi ukalar. O'tgan yilgi cho'ja edi. Ana bu yilga o'tib bir tulay bo'ldi. O'sha tuxumga kelib qoldi ukalar. Haqiqiy badanchi makiyonda. Mana to'nlari, mana kalli ukalar. Mana o'sha seri ko'piya aka ukalar tomosha qilib. Makiyon haqiqiy erkagi bo'ladi ukalar. Formasini ham ko'ringlar ukalar, tomosha qilinglar. Ammo puli qimmat, yaxshi pul bo'lsa beraman ukalar. O'zim ham buni yaxshi pulga oldim. Ukalar, tomosha qilib maza qilinglar. Rosa bir tulay bo'lib o'tdi ukalar. Ikkita o'ynagan jonivor. Ikkinchi o'yinda tumshug'i chiqib ketdi, mana tumshuqlar yetib keldi ukalar o'rnida. O'sha pilotka Andijonga berilgan pilotkalardan 5 kilo 100 da o'ynagan. Mana xo'roz ukalar. Mana pilotkasi. Yaxshi pul bo'lsa beraman ukalar. Voy joningiz. Ukalar 100 tali yapon. Martda chiqqan jo'ja ukalar, o'ta piqchi, o'ta tez. Tomosha qilib ham maza qilinglar jo'jani. 4,5 kilo, 4 kilo 600 bo'lib o'ynaydi. Mana jo'ja. Voy joning. To'nlari. Mana kallalar. Tomosha qilinglar formasini. Haqiqiy forma ham o'zi. Ukalar, tomosha qilinglar. 25-martda chiqqan bola cho'ja. 5 kilo, 5 kilo 100 bo'lib o'ynaydi. Tomosha qilinglar aka ukalar. O'sha badanchi cho'kolardan Tojikistonga ketganlardan. Mana jo'ja. Haqiqiy bola cho'ja aka ukalar. Pixlarning o'rni yo'q aka ukalar hali. Mana jo'ja. Tomosha qilib ham maza qilinglar. Fizionomiyasini ham ko'ringlar jo'jani aka ukalar. To'ni boshqa dunyo, parlari ham yopishib chiqqan aka ukalar. Yerga qo'yaymi? Yurlarini ham bir ko'rib qo'yinglar aka ukalar. Mana polvon, bitta o'zingizni ko'rsating, krasavchik. Mana jo'ja aka ukalar. Voy joningdan. Jo'jani tomosha qilib maza qilinglar. Voy joning sog' bo'lsin. Martni bola cho'jasi 4,5 kilo. Voy joning sog' bo'lsin. Mana jo'ja aka ukalar. Haqiqiy tomosha qiladigan san'at asari. Bularni o'tgan yil Peterga berganman aka ukalar. Через Tojikiston ketgan. O'ta qattiq haqiqiy badanchi cho'ja aka ukalar. 5 kilo, 5 kilo 100 bo'lib o'ynaydi. Tomosha qilib ham maza qilinglar cho'jani. Mana aka ukalar kallilari ham boshqachada jonivordi. Aka ukalar tomosha qilib ham maza qilib o'tgan yil Tojikistonga berganlarimdan bu ham 5 kiloda. 1-fevralda chiqqan aka ukalar. Voy joning sog' bo'lsin. Haqiqiy cho'ko'da bu. Ulardan ikkita Hasan, bitta qora, bitta cho'ko chiqqan. Mana cho'ja aka ukalar tomosha qilib ham maza qilinglar. Voy, mana kalli. Mana cho'jani podshohi. Voy. Bu ham 5,5 kiloda o'ynaydi aka ukalar. Voy jonivor. Turaligini qara, haqiqiy so'rilar aka ukalar. Bulardan ikkita, bitta qora, bitta bag'da o'ynaydi. Haqiqiy tanakashlar. Cho'jalar hozirgi Bardoviyni sherigi tomosha qilib maza qilib, belda ham qilib, bir qarich o'ta polvon. Fevralda oxiri, yanvarda boshi, fevralda oxiri aka ukalar, yanvarda cho'jasi. Mana bola cho'ja. Tomosha qilib maza qilib, haqiqiy ilon kallar. Mana ukalar ko'k bo'rilardan 5 kilo jonivor tomosha qilib maza qilinglar, kallilarini ham aka ukalar. Fevralda oxiri aka ukalar, fevralda 15-17-chiqdi. Mana jonivor. Mana formalari, aka-ukalar, o'ta katta cho'ja. Mana bugun kattalari bo'ldi, aka-ukalar, tomosha qilinglar. Voy, o'sha ko'k bo'rilarni. Mana cho'ja. Cho'jani fizionomiyasini ko'rib tomosha qilinglar, aka-ukalar. Bu pullari qimmat. O'zim ham zo'r narxdan oldim. Lekin o'sha garantiyali dokumentlarni cho'jalar bular. Oy, sekin, sekin, sekin. Красавчик.